San'at şahidi olan aziz Müslümanlar, sizni tark etmasın fahrli damlar, san'at gullarining go'zal gulyuzi, sahnaga marhabo san'at yulduzi. Adashmasam qarsak tekin O'zbekistonda. Hamma-hammalarga sog'lik, salomatlik tilar ekanmiz. Men bugun kelyapman
yo'llarda bahorda havas kelyapti. Mana shuning uchun bekorga bahor qo'shig'idan boshlamadik. Alhamdulillah Allohga yetkazganiga shukr. Sizlarni diydor ko'rishganimizdan g'oyatda xursandmiz. Biz san'atkorlar hatto bo'lsa ham, ba'da bo'lsa ham, hatto bo'lsa ham sizlarni xizmatingizga qilishlikka tayyormiz. Chunki men o'ylaymanki, agar bugun sizlarda kayfiyatingiz zo'r bo'lib, maza qilsak bizda ham motor qizigida. Agar sizlar o'tirib qolsangiz, bizda ham motor o'tirib qoladi, faqat g'amga qo'shiqlarni aytib, shundan chiqib ketaveramiz. Kelin bilan kuyovga baxt saodat tilaymiz. Iloyim, oyoq qo'li dard ko'rmasin. Sog' salomat bo'lib, hamisha Allohning panohida bo'linglar. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Shu xushlar davom etadi.